أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته وَمَنْ اِهْتَدَى بِهَدِهِ اِلَى يَوْمِ الدِّينِ ثُمَّ اَمَّا بَعْدِ قَالَ اللّٰهُ تَعَالَى وَهُوَ الَّذ۪ي جَعَلَكُمْ خَلَائِفَ الْأَرْضِ وَرَفَعَ بَعْضَكُمْ فَوْقَ بَعْضٍ دَرَجَاتٍ لِيَبْلُوَكُمْ فِي مَا آتَاكُمْ اِنَّ رَبَّكَ سَرِيعُ الْعِقَابِ وَاِنَّهُ لَغَفُورٌ رَحِيمٌ En'am suresinin 165. ayetinde Allah Teala dedi. Bu zat sizlerini yeryüzüde urun basar kılgen. Ve bazılarının üstüden derecatını kurtarıp koygen. Sizlerge birgen derseleri de sizlerde imtihan kılıçlık için. Elbette Rabbiniz cezası tezdir. Ve elbette o mağfiretlik, rahimlikdir dedi. Bugün El-Kalem suresinin tefsirinden 3. kısımda 1. mavzuyumuz sohbette şu hakkıda. Yani Allah adam zattı yeryüzünde birbirine karam koyuyor. Bu kanunun aylanı utu bu muydu? Hemme birbirine muhtaç. Boy kembeğal bilen imtihanda. Kembeğalge muhtaç. Kembeğal boy bilen imtihanda. O boyge muhtaç. Allah etiyipti ki hemmege Allah birgen narsası da boylik buse boylik, kembeğallik buse kembeğallik imtihan için birgen. Şükür kısa Allah mağfiretlik, rahimlik. Eğer nankörlük kısa Allah'ın ikabetiz. Ve ikilesi hem ahir akıbette, yani fakirlik hem, baylik hem, hemmes ahir akıbette bu bela, yani imtihan insanga. Yani bir ayette Allah Teala aytadi. Em nec'alul lezine amenu ve amilu salihat kel mufsidine fil ard, em nec'alul muttaqine kel fuccar. Sot surasining 28-chi oyatida. Yoki biz iymon keltirib solih amal qilgan kishilarni yer yuzida buzg'unchilik qiladigan kishilardek qilamizmi? Yoki taqvodorlarni fojirlardek qilamizmi? Va yana Fussilat surasida Alloh taolo aytadi: "Va in azaqnahu rahmatan minna min ba'di darra'a massathu la yaqulanna hadha li wa ma adunnu sa'ata qa'ima wa la irji'tu ila rabbi" اَنَّ لِي عِنْدَهُ لَلْحُسْنَى Eğer insanke biz uzumuzdan az gene rahmetini tatkissek, unge kigen zarardan kiyin. O, bu menge kildi de oladı. Ve kıyamet saatini kayın bu meydi de oylaydı. Ve kayın bu sehem, eteylik farazan. Menge uyağda hem bir yakşilik var da oylaydı. İkinci mevzuyumuz demek, surani tafsirden bugün, bana şu ayetler hakkıda, Ya'ni Alloh odamga ozroq dunyoda imkoniyatlar, mol davlat bersa, u Allohga mahbub bo'lib qolganini bildirmaydi. Va endi u qayta tirilsa ham unga shunday Alloh yaxshiliklar berishligini, bu nima ish qilsa ham dunyoda unga bergani uchun Alloh oxiratda ham beradi degan narsani bildirmaydi. Hech qachon Alloh taolo iymon bilan kufrni bir xil qilmaydi oqibatini. Hech qachon Taqvo bilan fisqni oqibatini Alloh bir xil qilmaydi. Bu bir ilohiy qonun. Albatta ular oqibatlari bir-biridan farqli bo'ladi. Bu dunyoda posiq bo'lsa ham, mol davlat egasi bo'lgan odam bu dunyoda ham endi mol davlat egasi bo'lmaydi hech qachon. Ikkinchi mavzuimiz ana shu tenglik mumkinmasligi haqida. Ya'ni teng huquqlilik degan gap yo'q islomda. Hamma teng huquq Dünyada hem, ahiret bulsa ahiret diyem, degen gepler, bu bikar gep. Mana shunga ayet hadislerden misallar bilen tanışamız. Utken derslerde yana bir islab utsek, iki kısmıda Qalam suresinden nimalar gep gepirdik. Allah Ta'ala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hulkunu maqtadı. Büyük hulk usta ekerliklerini aytdi. Undan keyin Valid ibn al-Mughira ve unga o'xshagan kafirlerde tuqqizta bad hulkligi sanab chiqilindi.
Mana bu mu'min bilan kofirni xulqini bir-biriga taqqoslash bo'ldi go'yoki. Mana mu'minlarning peshvosini xulqini qaranglar, kofirlarning peshvosini xulqini qaranglar. Ana bu narsadan bugun biz ibrat olishimiz kerak. Xususan kufr jamiyatida yashayotgan musulmonlar kofirlar qarshisida ularni bir ijtimoiy yig'inlarida o'zini axloqini ko'rsatishligi shart. Bu bir da'vat turi bu. Kofirni axloqsizligi oldida u o'zini axloqini ko'rsatishligi shart. Buni qayerdan olding desa sizga biroq mana qarang, Qalam surasining avvalida Alloh taolo rasulini axloqini ko'rsatib, keyin kofirni axloqsizligini ko'rsatyapti. Va bugungi kunda shu xususida kichkina-kichkina bir video roliklar ham ishlab chiqarish kerak. Masalan, ko'cha kuyda yurganda, bir yig'inlarda, anjumanlarda kofirlar o'zini tutishini, keyin musulmonlar o'zini tutishlik kayfiyatini, hattoki misol tarzida aytsak, ba'zi mana sport turlarida hattoki kurashda deysizmi, yoki boshqa bir futbol o'ynaganda deysizmi, qarasangiz kofir bu o'zidan o'zi mahliyo bo'lib, baqirib, so'kib, haqoratlab yotadi raqibini. Musulmon odam unda o'zining xulqini musulmonlik tarzida ko'rsatishligi kerak. Chunki bu bir da'vat uslubi. Kofir bilan musulmonning xulqini taqqoslab ko'rsatib berish. Shuni video roliklar tarzida ishlab chiqarilishi kerak. Yoki ko'cha kuyda yurganda. Masalan, kofir odam bir narsani yeb bir joyga otib yuborib ketyapti. Musulmon esa unaqa qilmaydi. Odob bilan shuni olib borib axlatga tashlaydi. Ana shunaqa axloqlarni musulmon odam bilan kofirning xulqini taqqoslab ko'rsatib berilishlik kerak. Bu bir da'vat uslubi ekan. Biz buni mana Al-Qalam surasidan oldik. Chunki Alloh taolo kofirlarni 9 ta bad xulqligini sifatlarini yomonlashdan avval unga taqqoslab mana endi bu zotning xulqini qaranglar deb Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xulqlarini misol qildi. Undan so'ng bu bad xulqlarga itoat qilib qo'ymaslik, ular til yog'lamalik qilsa til yog'lamalik qilib ketmaslik kerakligini Alloh taolo aytdi. Bundan ogohlantirdi. Xususan da'vatchi odamlar hech qachon kofir bilan murosaya madora qilaman deb aldan qolmasligi kerak. Va bu da'vat yo'li pishib yetilmasdan turib murosaga kirishmaslik kerak. Alloh taolo shundan ogohlantirdi. Bunda Ibn Usaymin rahmatullohi so'zlarini eslab o'tishligimiz kerak. Ibn Usaymin rahmatullohi aytganlarki, al-ulama usalasa. Olimlar 3 turli bo'ladi. Birinchisi alimu davla, davlat olimi. Ya'ni saroy mulla. Davlat nima desa shuni bajarib beradi u. Ikkinchisi alimu umma, ummat mulla. Ummat mulla shunday kishiki, u davlat mulladan yaxshiroq. Lekin u ham baribir islom istagan mulla emas, ya'ni islom istagan olim emas. U ummat mulla ko'pchilikka nima ma'qul kelsa shuni qilaveradi. Va haqiqatlarda aytsa odamlar undan qochib ketishligidan qo'rqadi. Bu alimu umma deyiladi. Ummat mulla. Uchinchisi borki, haqiqiy olim alimu milla deyiladi uni. Millat mulla. Millat deganda bu yerda bizni o'zbeklar tushunadigan o'zbek qirg'iz millatini nazarda tutmaganlar. Millat ya'ni islom millati. Hanif millati, tavhid millati. Ana shu millatning olimi. Bu olimga davlat nima deydi, xalq nima deydi, qizig'i yo'q. Alloh taolo ana shu oyatlarda u murosa qilsangiz deydi, ular sizni, siz ham keyin ularga, ular ham keyin sizga murosa qilsa deydi deganda shundan ogohlantirdi. Ya'ni davlat mulla bo'lib qolmang yoki xalq mulla bo'lib qolmang, balki millat mullasi bo'lib turib bering. Vaddu law tudhinu fayudhinun. Ular shuni istaydi. Siz ozroq moylasangiz ular ham keyin sizni moylashligini istashadi. Shundan keyin Alloh taolo Qalam surasining 17-chi oyatida ashobul janna misolini keltiradi. Bu qissa bilan biz tanishmiz, yana o'qib o'tamiz. Ashobul janna kim? Tarixda bir solih odam bo'lgan. U odamni yaxshi bir bog'i bo'lgan, ba'zilar Yaman yerlarida degan, ba'zilar boshqa joyda degan. U odam vafot etgandan keyin farzandlari u bog'da undan meros olishgan. Keyin otalarini yo'lidan yurishmagan, otalari u bog'lardan miskinlarga nafaqa qiladigan odam bo'lgan. Bular qizg'anchiqlik qilib otalarini yo'lidan yurmasdan miskinlarga bog'dan meva-chevalardan bermaymiz deb qizg'anib, oxiri shu bog'lardan mahrum bo'lishgan. Ana shu qissani Alloh taolo kofirlarga misol qilib aytadiki, inna balawnahum kama balawna ashabal janna.
İz aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Biz bu kafirlerde baloladik. Yani balavnahum Rasululloh sallam zamonidagi kofirlarni imtihon qildik degani balo. Xuddiki tarixdagi ashobul jannani, ya'ni bog' egalarini imtihon qilgandek imtihon qildik. Eslang, ular erta tongda meyvalarni yig'ishtirib kelamiz deb qasam ichdilar. Va la yastasnun istisno qilmadilar. Inshaalloh demadilar. Fatofa alayha ta'ifun min robbika va hum na'imun. Qarabsizki, ular uxlayotgan holida Robbingizdan bir aylanuvchi kelib aylanib ketdi bog'dachida. Ya'ni bir payxon qiluvchi kelib payxon qilib ketdi. Fa asbahat kasorim. U bog' xuddiki kuyib ketgan, yig'ishtirib olingan bog'dek bo'lib qoldi. Fatanada musbihin. Ular bexabar erta tongda bir-birlariga qarab nido qilishdi. Anihdu ala harsikum in kuntum sorimin. Agar bog'da yig'ishtiradigan bo'lsanglar, ketdik, ertaroq boraylik. Turiklar deb bir-birlarini chaqirib, ekinlarga qarab ketdilar. Fantalaqu wa hum yatakhafatun. Ular shivirlashib yo'lga chiqdilar. Nega shivirlashardilar? Alla yadkhulanna hal yawma alaykum miskin. Bugun biror miskin sizlarga kirmasin bog'laringga. Ya'ni eshitib qolmasin kambag'allar. Bog'ni terayotganimizni deb pismiqlik bilan shivirlashib bog'ni yig'ishtirishlikka qarab ketdilar. Vaqada va ala hardin qodirin va g'ayrat bilan erta tongda qodirmizni o'ylab o'zlarini yo'lga chiqdilar. Falamma ra'awha qalu inna la dallun. Qachonki bog'larini ko'rganlarida biz albatta adashdik dedilar. Ya'ni yo'lni yo'qotdik biz, boshqa joyga kelib qoldik deyshgan. Bal nahnu mahrumun. Keyin o'zlariga kelib, yo'q, balki biz mahrum bo'ldik. Ya'ni to'g'ri keldik bog'imizga. Bizni bog'imiz ana shu payxon bo'lib yotgan bog' deyshdi. Mahrum bo'ldik, tamom. Bog' ketdi ya'ni. Qola ausatuhum. Shunda ularning eng bir o'rtachasi, ya'ni eng yaxshirog'i ichlarida. Aytdiki, alam aqul lakum lawla tusabbihun. Men sizlarga aytmaganmidim, tasbih aytsanglar bo'lmaydimi deb. Ya'ni inshaalloh deylar demaganmidim. Qalu subhana rabbina inna kunna zolimin. Keyin ular aytishdiki, subhana rabbina, ya'ni subhanalloh, biz zolim bo'lib qopmiz. O'zimizga o'zimiz zulm qilibmiz, deyshdi. Fa aqbala ba'dhum ala ba'dhi yatalawamun. Shundan keyin ular bir-birlariga qarab bir-birini ma'lumot qilib ketdilar. Qalu ya waylana inna kunna tog'in. Eh, bizni holimizga vayl bo'lsin, biz tug'yonga ketib qopmiz, dedilar. Asa robbuna an yubdilana khayran minha inna ila robbina ragibun. Ajabmaski endi robbimiz shoyat bizga undan-da yaxshisini o'rniga bersa, biz robbimizga rag'bat qilamiz, dedilar. Kadalikal azab. Azob ana shunaqa bo'ladi. Wal azabul akhirati akbar law kanu ya'lamun. Va oxirat azobi bundan-da kattadir agar bilsalar. Mana shu 23-chi yoki 33-chi ekan, 33-chi oyatga qadar ashobul janna bog' egalarining qissalarini Alloh taolo kofirlarga misol qildi. Endi savol tug'iladi. Bu qissa sohiblari bilan Makkadagi da'vatga qarshi chiqqan mushriklar o'rtasida nima o'xshashlik borki, ularga buni misol qilinyapti? Ma'lumki, bir odamga qarab bir odamni misol qilsangiz, ular o'rtasida qandaydir mushtaraklik bo'lish kerak. Mana senga o'xshagan mana ahvolini qara buni deyishlik uchun bu haqiqatan unga o'xshagan bo'lish kerak. Nima o'xshashlik bor bog' egalari bilan Makka mushriklarining o'rtasida? Birinchi o'xshashlik shundaki, o'tgan darslarda Makka mushriklarida valid bo'lsin, boshqa bo'lsin bir xislatni Alloh taolo aytdi. Manna'ilnil khoyr. Mu'tadin asim. Yaxshilikni qizg'anuvchi, ya'ni kambag'al bechoralardan haddan oshgan gunohkor o'tullin dedi Alloh. Ya'ni qornida o'ylaydi faqat, birovni o'ylamaydi. Qornidan boshqa g'am yo'q. O'zi bo'lsa bo'ldi, bas. Makka mushriklarida ana shunaqangi bir sifat bor edi. Endi odam oxiratga ishonmaganda shunday bo'ladi. Bu o'xshashlik shundaki, ashobul janna ham shunga o'xshadi. Manna'il lil khoyr, ashobul janna ham yaxshilikni man qildimi? Mana miskinlarga bermanglar, erta turib tongdan yig'ishtirib olinglar, deyapti.
Otul buldu mu ulara? Yani paskeşlik kıldı mı? Paskeşlik kıldı. O kornudan başkanı uylamadı. Gayret bilen eti toyunda barbi yıkıştırmasaydık uzumuzge kasa buldu dedi. Uzdan başkaya gam kımadı. Birinci uşaşlik ana şu. Allah indi et yaptı ki, mana uzdan başkanı uylamayılgen adamın akıbatını kuruyorlar. Şu uzuge kereyi bugün narsasiye mi kalmazken ahırı? Adam uzuge uzun zulüm kıladı ahırıda. Birinci uxşaşlık yani şu. İkinci uxşaşlık şundaki, ashabul cennana ettik, onların ataları bir salih adam idi. Farzandlar ondan kim bu bağda miras alıştı, hakkını ada kılışmadı, Allah onlardan ak koydu. Malum ki, Mekke müşrikleri hem aslı kimde zürriyatı? Salih atanı zürriyatı olalım. Yani İbrahim aleyhisselam, İsmail aleyhisselamın zürriyatı olalım aslında. Onlar, mana şu, agar ashabul cennetga o'xshab otalaridan qolgan merosni shukronasini ado qilmasalar Alloh olib qo'yadi ulardan degan tanbih bo'lyapti ularga. Ashabul cennetga Alloh otalaridan meros qilib bir bog'ni bergan bo'lsa, keyin ular shuni shukrini ado qilmaganda Alloh olib qo'ygan bo'lsa, Makka ahliga Alloh solih otalari Ibrohim, Ismoil alayhisalomlardan qoldirib Ka'ba bog'ini bergan. Ka'batulloh. Ashabul cennet bog'ni orqasidan kun ko'rgan bo'lsalar, Makka mushriklari Ka'baning orqasidan kun ko'rardilar. Shu Ka'ba uchun Zamzam otilib chiqdi. Bo'lmasa sahro edi. Shu Ka'ba uchun tojirlar keladi Makkaga. Shu Ka'ba uchun hojilar keladi hamma yurtlardan. Shuni orqasidan ularga tijorat rivojlanadi. Alloh bu Ibrohim alayhisalom, Ismoil alayhisalom orqali Makka mushriklariga bitta meros qoldirdi mana. Endi agar ular shu Ka'bani shukrini ado qilmasalar, Allohga ibodat qilmasalar, balki qizg'anchilik qilsalar, shirk keltirsalar, u yerda miskin bechorani haqqini rioya qilmasalar, Alloh taolo olib qo'yadi ulardan bu Ka'bani. Xuddiki ashobul jannatdan bog'larni olib qo'ygandek mana. Endi kimdir aytishi mumkin, Ka'ba yonib ketadi nima? Yo'q, Ka'ba yonib ketmaydi to'g'ri. Hamma qavmning o'ziga yarasha balosi bo'ladi. Va Makka mushriklariga ham o'ziga yarasha balo keldi ham. Mana haqiqiy Ka'bani egalari musulmonlarni ular hijrat qilib chiqib ketishga majbur qilishgach, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hijrat qilib chiqqanlaridan keyin Qurayshni bir esi kirsin deb duoibat qildilar. Allohumma sab'un kasab'i Yusuf dedilar. Imom Muslimda keladi bir rivoyat. Allohim Yusuf alayhisalom zamonidagi 7 yil qahatchilikka o'xshagan bitta qahatchilik jo'nat ularga dedilar. فأخذت همسنة فحصت كل شيء حتى أكلوا الجلود والميت من الجوع. Şunday qahatchilik kelgan Rasululloh chiqib ketganlaridan keyin Makkaga. Hamma narsani kuydirib yo'q qilgan qahatchilik. Makkani kuydirmadi qarang, lekin Makka ahlini rizq o'zini kuydirgan. Hattoki ochlikdan mushriklar hayvonlarning terisini va o'lik hayvonlarni yeyishgan. Oxiri Abu Sufyon kelib yolvorgan Rasulullohga. Hech bo'lmaganda qarindoshchilik haqqi hurmati duo qiling, bizdan arsin bu balo qazo degan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam rahimlari kelib duo qilganlar Alloh ko'targan bu balo qazoni. Demak, mana ashobul jannaga ana shunaqangi balo kelgandek, bularga ham bir balo kelishligidan Alloh ogohlantirgandi, ular ko'zini ochmadi, oxiri keldi o'sha balo mana. Odamlar hozir ana shunaqangi balolarni tabiiylikka yuyadi. Ha endi nima bir balo kelsa ham senga din orqalik bo'lar ekan-da shu. Hamma narsaga din ro'kash qilinar ekan-da deydi. A nega ro'kash qilinmasin? Axir shu dinni tushirgan zot shu olamni yaratgan Rob. Nimaga endi bir-biriga bog'lamaslik kerak buni? Bugun bir millatga balo kelibdi desangiz, ha tabiiyda endi u deydi. Uni dinga bog'lash kerakmi birdan? A mana ashobul jannatni bog'i yonib ketganligini Alloh dinga bog'layapti-ku, bu tabiiy ofatga bog'lagan yo'q-ku. Yoki Makka mushriklariga kelgan qahatchilikni dinga bog'landi-ku, tabiiy ofatga yuyilgan yo'q-ku. Demak, xullas ikkinchi o'xshashlik ana shu edi. Yana bu yerda bir ma'no bordiki, agar sizlar ana shu ota-bobolaringni yo'lidan yurmasanglar, Alloh sizlarni solih odamni bolasi ekanligingizga qarab o'tirmaydi, olib qo'yadi. Mana ashobul janna solih odamni bolalari edi. Alloh olib qo'ydi otalarini yo'ldan yurmaganda. Ha xuddi shunday sizlar ham solih odamlar Ibrohim, Ismoil alayhissalomlar bolalari bo'lsanglar ham lekin ular yo'ldan yurmasanglar Alloh olib qo'yadi. Dunyo va oxiratda sizlarga Alloh farvo qilmaydi. Qul ma ya'ba'u bikum robbi laula du'aukum ay imanukum.
Ayting, Rabbim sizlarga umuman parvo qilmaydi, avliyon bo'lasiz bo'lsang ham ya'ni. Agar duolaring, ya'ni iymonlaring bo'lmasa. Bugun biz ham bu narsani tushunishimiz kerak. Buxoriyni navorasiman, Tirmiziyni navorasiman, payg'ambarimizni navorasiman deb yurgan odam agar ushlarning yo'lidan yurmasa, Allohga bir kunlik qadri yo'q uni. Ikkinchi o'xshashlik mana shu edi. Uchinchi o'xshashlik ashobul janna bilan Quraysh o'rtasida yoki Qurayshga ashobul jannani misol qilishligida. Quraysh qayta tirilishga ishonmasdi. Endi ularni tuzoq bilan qo'rqitasizmi? Qabr azobi bilan qo'rqitasizmi? Befoyda edi ularga bu narsalar. Ishonmasdi ular. Ularga dunyoviy bir baloy qazolardan misol keltirish kerak edi. Ashobul jannaga Alloh taolo dunyoviy baloy qazo jo'natgandi. Ya'ni bog'lari payxon bo'lib ketdi. Ana shu o'xshashlik uchun Alloh taolo ular qiyomatga, do'zaxga ishonmaganligi uchun kofirlar. Dunyoda ham balolangan odamlarni misol qilyapti ularga mana. Mana bundan ham biz da'vatda katta bir siyosat olishimiz kerak. Oxiratga ishonmaydigan kommunistlarga hech bo'lmaganda ana shu dunyoda ko'zimiz bilan ko'rayotgan, ular ham bizdan iqror bo'lgan zolimlarni oqibatlaridan misol keltirishimiz kerak. Ya'ni masalan qaytar dunyo deb hech bo'lmaganda. U do'zaxga ishonmagan taqdirda ham ey odam qaragin, qaytar dunyo bu, ko'ryapsan-ku mana. Yoshligida otasini qiyratgan odam qaragandan keyin uni bolasi qiyratayotganligini ko'ryapsan-ku, qaytar dunyo ekan-ku mana. Do'zaxga ishonmagan taqdiringda ham Allohdan qo'rq. Hech bo'lmaganda u kelajagingdan qo'rq va zulmingni to'xtat deb unga ana shu o'zimizdagidek mana qaytar dunyo degan bir uslublarda ana shunday uslublarda tushuntirish kerak odamlarga. Agar do'zaxga ishonmasa yoki masalan qaragin atrofingga yeganni quskani bor. Kim yegan bo'lsa qusyapti mana hozir mana podshohlarni qara ahvolini. Podshohlarning bolalarining ahvolini qaragin. Qanday yegan bo'lsa shunday qusyapti. Demak qaytar dunyo kimni qamagan bo'lsa qamalyapti. Va qamalgan odamlarni bolchaqalari yig'lab yurgan bo'lsa, yalinib butun dunyoga ularni ham bolchaqalari bugun yalinib yuribdi butun dunyoga qara mana. Do'zaxga ishonmagan taqdiringda ham hech bo'lmaganda dunyodagi jazolarga qarab ibrat ol. Deyilish kerak ularga. Mana shu ma'nolar uchun Alloh taolo ashobul jannani bularga, ya'ni Makka mushriklariga misol qildi. Bu zarbul masal kerak ekan demak. Endi mana bu ashobul jannani Qurayshga misol qilingan ekan. Ko'rib turibmizki, bu ikki toifa 100% bir-biriga o'xshamaydi aslida. Mana bu bildiradiki, bir odamni bir odamga ibrat uchun gapirilganda u ikkalasi bir-biriga 100% o'xshagan fe'lni qilgan bo'lishi shart emas. Masalan qarang, ashobul janna o'tmishdagi odamlar, Quraysh bo'lsa hozirgi odamlar. Nima o'tmishdagi bizga misol qilasan? Deyishligi to'g'ri bo'larmidi Qurayshda? Rostdan farqi bor. Keyin ashobul jannani otalari baribir Ibrohim alayhissalom emas. Yoki ashobul jannani bog'i bo'lsa, Makka mushriklarining bog'i yo'q, Ka'basi bor. Ashobul jannani bog'iga o't ketgan bo'lsa, Qurayshda o't ketishlik, ya'ni Ka'baga yong'in kelib, boshqa kelib balo bo'lganligi yo'q. Yoki ashobul janna, qarang, bir oyatda aytilgan, bir tafsirda ular mu'min edi. Dalil unga hozir keladi mana oyatda oxirida Subhana robbina inna kunna zolimin deyapti ular. Eh robbimiz pok subhanalloh deyapti. Biz zolim bo'lgan ekanmiz va asa robbuna ayyubdilana xayrun minha Allohga umid qilyapti. Ajabmas robbimiz bizga endi yaxshisini bersa deyapti. Ular mu'min bo'lgan deyilgan. Uni o'tamiz hali. Quraysh bo'lsa kofir edi. Nimaga o'zingga o'xshagan musulmonning qissasini menga keltiribsan desa to'g'ri bo'larmidi Quraysh? Ana shu narsani bizda odamlar hozir tushunmaydi. Ibrat tarzida o'tmishdan birovni misol qilsangiz, men senga Firavunman. Men senga Namrudman. Men senga Yahudman. Bu men sen sahobamisan? Sen payg'ambarmisan? Sen Allohmisan? Odamlar shuni tushunmaydiki, axir zarbul masalda nima o'sha shaxslar shaxslarga 100% o'xshashligi shart qilinadimi? Unaqa zarbul masal bo'lmaydi hech qachon. Misol tarzida aytaman. Lug'at ilmida hamma biladi. Bir ayolning go'zalligini masalan oydek deb gapiriladi. Endi oy bilan shu ayol o'rtasida 100% muvofiqlik bormasinda. Oy axir u
Qarasangiz dumdumaloq narsa u, ayol dumdumaloq mendi. Oy u toshdan iborat narsa, ayol tosh mendi. U oy jonsiz narsa, ayol jonlik-ku. U nimani o'xshatilyapti unda? Bir mushtarak jihat bo'ladiki, ikkalasini o'rtasida bog'lab turadigan bir rishta bo'ladi. Ana shu uchun ular bir-biriga o'xshatilinadi. Bu degani u sensan, sen usan degani yo'q, degani emas bu. Odamlarga hozir bir narsani ibrat qilib gapir bo'lmaydi. Bir narsa desangiz, birdan sen Musa, men Fir'avnman deydi. Men Yahud, sen Rasulullohmisan deydi. Sen sahoba, men munofiqman deydi. Hech kim o'zini sahoba, Musa, payg'ambar demaydi yoki. Yoki hech kim uni Yahud yoki munofiq Abdulloh Nubay demaydi, lekin mushtaraklik bo'ladi o'rtada bir-biriga bog'liqlik rishtalari. Ana shu uchun mana qarang, hatto Alloh taolo shu uslubda ishlatyapti. Ashobul janna bilan Quraysh o'rtasida qancha bir-biriga farqlar bo'lsa-da, lekin ularni bog'lab turgan bir rishta, bir vosita aloqalar bor edi. Uki, masalan, qizg'anchiqlik, o'zidan boshqani o'ylamaslik, ota-bobosidan qolgan haq-huquqlarni rioya qilmaslik. Ana shu uchun ularni Alloh taolo bularga misol qilyapti. Garchi shaxslar shaxs, boshqa-boshqa shaxslar bo'lsa-da, holatni holatga qiyoslayapti. Bunda ularni hukmini bunga qo'ygani yo'q, chunki ular musulmon edi deyilyapti mana. Ashobul janna. Abular kofir edi. Kofir edi. Musulmonga, musulmonni kofirga misol qilsa bo'larmikan? Odamlar shunaqa paytda birdan xossizga sen kofir demoqchisan deydi. Ha, unda Alloh taolo ashobul jannani kofirlarga misol qilganda kofirlarni musulmon demoqchimi? Chunki ashobul janna musulmon edi dedik. Rojih so'zda. Bu uni bildirmaydi. Uni bunga misol qilsa, uni hukmini beryapti degan narsani. U ibrat berilyapti, hukmga aralashilgani yo'q. Hech kim sizga uni hukmini bermaydi. Agar kimdir sizga kelib uni hukmini bersa, unda mayli, unda siz to'xtalib o'ylab ko'rishingiz kerak bo'ladi. Ammo ibrat u kofirdan musulmonga, musulmondan kofirga misol qilinib ibrat olinaveradi. Alloh taolo aytadiki, "Inna balawnahum kama balawna ashabul janna." Albatta biz ularni baloladik, ya'ni Makka mushriklarini. Xuddiki ashabul jannani balolagandik. Demak qarang, hamma mubtalo mana. Ya'ni hamma imtihonda. Hozir shunday holatdamizki, odamlar hayotda bitta bir muammoga uchragan birodarini ko'rsa, "Ha, Alloh yordam bersin, birodarni boshiga balo kelibdi" deydi. Aslida bilmaydiki, o'zini boshiga imtihon kelgan. Chunki bir insonga imtihon kelgan bo'lsa, bitta insonga kelmaydi imtihon. Alloh qarang nima deyapti? Balawnahum kama balawna. Albatta imtihon ikki qirralik bo'ladi. Yaxshilab mana shu gapni tushunib oling, katta bir ilohiy qonunni ochib beradi. Imtihon ikki qirratli, ikki qirralik, ya'ni yolg'izlik Allohga xos. Hatto imtihon ham juft. Bir elektr tokini musbat va manfiy qirralari bo'lganidek, ya'ni plus va minusi. Hatto imtihonda ham ana shunaqangi musbat va manfiy qirrasi bor. Imtihon ham bitta odamga kelmaydi hech qachon. Bitta odamga imtihon kelgan bo'lsa, bilingki, siz uni musbat tomonini ko'ryapsiz. Manfiy tomoni sizda. Yoki musbat tomoni sizda, manfiy tomoni imtihonda unda. Dalil Allohning so'zi. Inna balawnahum kama balawna. Ko'rasizmi, imtihon ikki qirralik bo'lib keladi. Uni baloladik, buni balolagandik. Bu nima degani? Ya'ni bir insonga imtihon kelgan bo'lsa, unga balo imtihon, sizga esa ofiyat imtihon. U qani baloda nima qiladi deb unga balo berilgan. Sizga bo'lsa qani ofiyatda nima qiladi deb ofiyat berilgan. Va qani balolanganini ko'rib turib nima qiladi deb sizga ofiyat bilan imtihon berilgan. Imtihon ana shunday ikki qirralik narsa. Alloh taolo shunchidan oyatda aytdi mana. Mavzu avvalda o'qidik. Wa huval ladzi ja'alakum khala'ifa fil ard wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat liyabluwakum fima atakum inna rabbaka sari'ul iqob wa innahu laghafurur rahim. U zot sizlarni yer yuzida o'rinbosar qilib qoldirgan. Ya'ni bir-birlaringdan keyin kelaverasizlar. Bu imtihon uchun kelaveradi hamma bir-birini keyinidan. Va bir-birlaringni bir-birlaringdan darajatlaringni ustun qilib qo'ygan. Kimdir shoh, kimdir gado. Kimdir kambag'al, kimdir boy. Kimdir baloda, kimdir ofiyatda, kimdir sog', kimdir kasal. Ana shunday. Ba'zilaringni ba'zilaringdan darajatlaringni ustun qilib qo'ygan nima uchun? Liyabluwakum fima atakum.
hammalaringa nimani bergan bo'lsa, o'sha narsa bilan hammalaringni imtihon qilishligi uchun. Ana shu juft-juftlar juft-juft imtihonda. Boy kambag'al bilan imtihonda. Kambag'al boy bilan. Sog' kasal bilan, kasal sog' bilan. Podshoh gado bilan, gado podshoh bilan. Hamma bir-bir bilan imtihonda. Alloh aytibdi, mana bir-birlaringni ustlaringga chiqarib qo'ygan. Liyabluwakum fima atakum. Kimga nimani bergan bo'lsa, o'sha bilan uni imtihon qilishlik uchun. Agar shunda o'zicha ha, paroncha bir imtihon kelibdi uni boshiga, menga hech kelmabdi deb o'ylasa, inna robbaka sari'ul iqob. Allohning iqobi tezda keladi. Va agar shuni bilib turib, ha, Alloh unga o'sha kambag'allik yoki muhtojlik yoki kasallikni bergan bo'lsa, imtihon qilib, a menga esa Alloh shu sog'likni, boylikni, ofiyatni imtihon qilib bergan, buni men shukronasini qilishim kerak deb, o'sha o'ziga teskari holda bu yashayotgan odamlarga yordam bersa, inna robbaka lag'afurur rahim. Alloh mag'firatlik, kechirimlilik va uni qoldiradi ne'matini qo'lida. Mana ashobul janna ham xuddi shu imtihondan o'tdi. Ashobul janna o'ylardiki, miskinlargina ularga imtihon kelgan, bularni bo'lsa Alloh yaxshi ko'radi. Ya'ni miskinlar kambag'al, shuning uchun Alloh bir imtihon bergan ularga. Bularga esa boy Alloh nazar tushgan. Ularni Alloh yomon ko'rmaydi. Asli esa miskinlardan ko'ra bular imtihon degan. Chunki Alloh aytayaptiki mana, inna balawnahum kama balawna ashabal janna. Ashabul jannani baloladik biz deyapti. Ya'ni nima bilan? Mol bilan. Mol dunyo qarang, balo. Odamlar kambag'allik, yo'qchilik, kasallikni bir balo keldi deydi. Aslida esa ofiyat, mol dunyo ham bir balo ekan. Alloh taolo oyatda aytganidek, va balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Hamma ummatlarni biz balolaymiz. Yaxshilik bilan ham balolaymiz, yomonlik bilan ham balolaymiz. Qaytadimi yo'qmi shuning uchun? Qani qaytsin uchun? Bu demak imtihonning ikki qirrasi deyiladi. Hamma odam shu uchun imtihondaligini unutmaslik kerak. Hattoki musulmon kofir bilan imtihonda. Kofir musulmon bilan imtihonda. Musulmon kofir bilan imtihondaligi tushunarli. Ya'ni qani dinidan qaytadimi yo'qmi deb musulmon inson kofir bilan imtihon qilinadi. Ya'ni kofir uni boshga keladi. Ammo kofir qanaqa qilib musulmon bilan imtihonda bo'ladi? Kofir musulmon bilan imtihonlanishligi shunaqaki, gohida Alloh taolo kofirga musulmonga qarshi yordam beradi. Ya'ni musulmonni ustiga ustun qiladi. Shunda kofir o'ylaydiki, agar Allohga men suyuksiz bo'lganimda nimaga bu musulmon deyotgan odamga meni ustun qilardi? Demek, meni ustun qildimi, men suyukliman deb o'ylaydi. Va Alloh unga xususan mol davlat berib qo'ysa, musulmon bo'lsa, kambag'al bo'lib yurgan bo'lsa, o'ylaydiki, men suyukliman Allohga. Qara, mana musulmonman degan odaming xor bo'lib yuribdi-ku deydi. Hamma ana shunday qilib xullas bir-biri bilan imtihonda. Bu ta'bir joiz bo'lsa, o'zimizda bir maqol bor, hammaga kelgan to'y deydi. Ya'ni balo ana shunaqa narsa. Odamzod dunyodan imtihonsiz o'tmaydi, balolanishsiz o'tmaydi. Iz aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Ular qasam ichdi. Qasamki erta tongda borib yig'ishtirib kelamiz deyishdi. Sirm degani yoki soroma shipshidon qilib kelish. Shu kalimani yodingizda saqlab qoling. Hozir 3 marta keladi bu surada bu kalima. 3 marta. Ular birinchi boshlab berishdi qarang, shipshidon qilishlikdi. Hozir oyatlarda asnosida ko'rasiz. Al jazau min jinsil amal bo'lib, ya'ni qilmishiga yarasha jazo bo'lib bog'lashib shidon bo'lib ketadi. Ko'ryapsizmi? Odam nimaiki balo kelgan bo'lsa, bilingki, o'zi boshlagan o'shani. Agar shipshidon bo'lib ketgan bo'lsa, hamma narsangiz, bilingki, siz nimanidir shunaqa shipshidon qilib, imjimida o'zicha yo'q qilmoqchi bo'lgansiz. Ashobul janna o'zidan bo'ldi. Ular boshladi, erta tongdan qasam ichdi, shipshidon qilib yig'ishtirib kelamiz, bog'da borib. Yasrimu degani ana shu. Yasrimunnaha musbihin. Erta tongdan borib shuni yig'ib kelamiz. Wala yastasnun va ular istisno qilmadilar. Ya'ni inshaalloh deb Allohga qaytarmadilar, o'zlaricha o'zlariga o'zlari qodir deyladilar o'zlarini. Qarangki endi shunda ular niyat qildi hali. Ya'ni nasib bo'lsa erta tongda turamiz deb borib yig'ishtirib kelamiz deb pismiqlikni niyat qildi. Hali qilgani yo'q pismiqlikni. Lekin shu niyat bilan bog' kuyib ketdi qarang. Inson
Kechqurun uyda yotar ekan, erta turib nimalar qilishni niyat qilayotganini Allohdan qo'rqib niyat qilish kerak demak. Hali qilmasizdan turib Allohning balosi erta tongda eshigingizga kelib o'tirishligi mumkin. Hali qilmadingiz siz pismiqlikni, shunchaki reja qilib azmni qaror qilib qo'ydingiz. Allohni jazosi ana shunaqa tez, shuning uchun ham yuqorida o'qigan oyatimizda An'om surasining 165-chi oyatida Alloh taolo imtihon qilyapman hammani degandan keyin nima bilan yakunladi qarang imtihonni. Va inna robbaka sari'ul iqob. Robbingiz iqobi tez. Ya'ni gohida bir pismiqlikni reja qilasiz, hali uni qilmasdan turib azmni qaroringiz sababdan erta tongda eshigingizdan o'zi balo kelib turadi. Yoki shunday bir telefon bo'ladi, shunday bir baloga uchraganingiz aytiladi. Ishingiz orqaga ketgan, savdogar bo'lsangiz, tovarlaringiz tushib qolgan va hokazo. Qarabsizki, haligi qilgan pismiqligingizni ham bajara olmay qoldingiz, qo'lingizdagi mol-mulkingiz yoki o'sha rizqingizdan ham mahrum bo'lgansiz qoladi. Shuning uchun ham odam nimani o'ylayotganligiga qarash kerak. Inson demak azmi qaror qilgan niyati bilan ham jazolanadi hali uni qilmasdan turib. Bunga bitta dalil Alloh taolo fahshni niyat qiladiganlar haqida gapiradi qarang. Innal ladina yuhibbuna an tashi'al fahishatu fil ladina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhira. Iymon keltirganlarning ichida fahsh tarqalishini yaxshi ko'radiganlar, istaydiganlar. Ularga dunyo va oxiratda alamlik azob bor deydi qarang. Iymon keltirganlarning ichida fahshni qilib yuradiganlar demayapti. Fahshni tarqalishini istaydiganlar. Bu odam hali niyat qilyapti qarang. Fahsh qilgani yo'q. Ya'ni o'ylayaptiki, shu hamma yoqda yarim yalang'ochlar yursa, hamma yoqda fohisha bo'lsa, istagan vaqtda zino qila olsa, ana shuni istaydigan qalblarga deyapti qarang. Hali uni qilmasdan turib, dunyo va oxiratda alamlik azob bor. Inson qasdiga hali fe'lni bajarmasdan turib jazolanar ekan demak. Endi nimaga erishdi bu odam o'zingiz ayting. Na o'sha fahshiga erishdi, na Alloh roziligiga erishdi. Nima foyda bo'ldi u fahshni niyat qilgandan? Xo'p shuningdek, zulmni niyat qilsa ham odam. Zulm qila olmagan taqdirda ham zolim bu. Hozir ba'zi odamlarni ko'rasiz. Qo'limga tushsangiding, o'zim ko'rsatdim ko'zingga deb yuradi. Bilingki, shu dunyodan agar shu qila olmay o'tib ketgan taqdirda ham shu zulmini, u zolim. Shuni qildi deb yoziladi. Alloh taolo Ka'ba haqida aytadi. Va man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziquhu min azabin alim. Kim agar Ka'bada zulm bilan haddan oshishlikni istasa, unga alamlik azobni torttiramiz deydi. Qarang, Ka'bada zulm qilsa demayapti, istasa. Istadimi o'zi alamlik azob keldi unga, demak bu odam qildi hisob. Va Rasululloh hadisda aytganlar: "Idal taqal muslimani bi sayfayhima" Fal qatilu wal maqtulu fi an-nar. Agar ikkita musulmon qilich ko'tarib bir-biriga yo'liqsa, o'ldirgan ham, o'lgan ham jahannamda. O'ldirgan tushunarlik, u zulm qildi. Ammo o'lgan nimaga jahannamda? Rasululloh aytganlarki, innahu kana harisan ala qatli akhi. Chunki u ham o'sha birodarini o'ldirishga harisdi-da, qo'yib bersa qilardi. Demak, qarang mana, inson niyatiga agar u niyat qasdga aylangan bo'lsa, jazolanar ekan. O'ylab qasd qilish kerak nimani qasd qilayotganligini odam. Odam gohida qo'lidan kelmagandan haromni qilmay o'tiradi. Qo'ldan kelsamidi, qilsamidi deb o'tiradi. O'shanaqa narsadan odam qo'rqish kerak. Nima qilasiz unaqa azmi qaror qilib, quruqqa Allohning ne'matlaridan mahrum bo'lasiz, mana ashobul jannatga o'xshab gunohkor bo'lganingiz qoladi. Na u gunohingizni qilasiz, na Allohning roziligini topasiz. O'z navbatida yaxshilikka ham agarda bir yaxshilikni azmi qaror qilib, bo'ldi qilaman deb qarorga kelsangiz, agar qila olmay qolsangiz ham ajr yoziladi. Mana bu haqida oyat hadislar ko'p. Alloh taolo sahobalar haqida aytadi. Fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alayhim fa asabahum fathan qariba va maganima kaseerata ya'khuzunaha. Alloh sahobalarni qalblarida nimalar borligini bildi. Ularga xotirjamlik tushirdi. Ularga yaqin fathni savob qilib berdi va ko'p g'animatlar olishliklarini savob qilib berdi. Ya'ni Hudaybiya sulhi haqida. Hudaybiya sulhida sahobalar agar jihod qilish kerak bo'lsa, jihod qilamiz degan azm qaror bilan turgandilar. Alloh bildi shuni. Ular qil desa qiladi.
Ana şundan keyin qarang, Alloh qilishiga hojat qoldirmadi sahobalarni. Alloh bildi bo'ldi dedi. Ularga Alloh taolo keyin yaqin fathni berdi. Sulh bilan fathni berdi. Xotirjamlik tushirdi sahobalarga, g'animatlar berdi. Qarang, agar qila olmagan taqdiringizni ham Alloh shu sizni qalbingizda qilaman degan qasdni bilsa, shu ajrni beradi. Hozir odamlar mana shu narsani tushunmaydi. Qila olmagan narsani nega gapiraverasan deydi. Alloh qalbimizda shuni imkon bo'lganda qilaman degan qasdni bilsin, qila olmagan taqdirimizda ham Alloh shuni savobini beradi. Niyatul mu'min xoyrun min amali. Mu'minning niyati amalidan yaxshi. Katta-katta niyatlarni qilib qo'yavering. Qila olasiz, qila olmaysiz undan qat'iy nazar, agar shunda Alloh sizni qasdingizni bilsa, sizga beradi shuni ajrini. O'zimizda aytgandek, orzuga ayb yo'q degan gap to'g'ri bo'lsa, ana shu mu'minlik orzusiga ayb yo'q. Mu'minlik orzusiga. Orzu qilavering katta-katta rejalarni, Alloh qalbingizda shunga qasdni bilsa, inshaalloh beradi. Ammo ikkala tomonda ham shunchaki xayoldan o'tgan narsaga unga savob ham, gunoh ham yo'q. U qasdga aylanmasa. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda innalloha tajavazali an ummati al-xato va nisyan yoki vasvasat bihi suduruhum deganlar. Alloh men uchun ummatimga ko'ngillaridagi vasvaslarni o'tib yubordi, kechib yubordi. Bu yozilmaydi, ya'ni. Shunday qilib ular mana niyati bilan bog'laridan mahrum bo'ldilar. Ular istisno qilmadilar. Nima degani bu? Istisno qilmadilar. Ikki xil tafsir bor. Birinchisi inshaalloh demadilar. Inshaalloh deyish istisno qilish. Istisno degani ya'ni o'zimcha qila olmayman, illa magar Alloh yordam bersa qila olaman deyish. Hamma ishda shuning uchun ham inshaallohni unutmaslik kerak. Alloh taolo Kaf surasida aytdi: "Va la taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika ghadan illa ayyasha Alloh." Biror ishga ertaga ana shuni qilaman deya ko'rmang, illa magar inshaalloh deb ayting. Yaxshilik, hamma yaxshilik mana shunda. Mashhur hadis Sulaymon alayhisalom aytdilar: "La tufanna laylata ala 90 imro'atan." كلها تأتي بفارس يقاتل في سبيل الله فقيل له قل إن شاء الله ولم يقل سليمان عليه السلام شو كيشة ده تخسن تخاطن إعلام تخمان هر بر بتدن چوانداز يجد تغادي الله يولد جاين قلاد بيجدلار ددلار إن شاء الله دين ديل دوك شو إن شاء الله دمدلار شندن كين تخسن تا عيال دن بان تستغ ماد إلا بتستغ دو ويام چلا بالا تغ دو شندن رسول السلام اتكالر كي والذي نفس محمد بيده لو قال ان شاء الله لجاهدوا في سبيل الله اجمعين متفق عليه حديث بو. نفس محمد qo'lida bo'lgan zotga qasam kiydilar rasul sollallohu alayhi vasallam agar Sulaymon alayhissalom inshaalloh deganlarida hammasi tug'ardi xotinlarda va istaganlardek shu chavandozlar bo'lardi deganlar Alloh yo'lida jihad qilishardi 90 ta xotindan tug'ilgan bo'lar demadilar inshaalloh Sulaymon alayhissalom qarabsizki birontasi tug'madi, bitta tuqqani ham chala bola tug'di. Nogiron. Demak, ko'ryapsizmi, Allohning bu qonuni hatto payg'ambarda ham o'tmaydi. Siz bizga yo'l bo'lsa endi. Men o'zimcha deyishlikdan. Oyatning birinchi tafsiri ana shu. Ikkinchi tafsiri ular istisno qilmadilar deganda valam yastasnu haqqol masakin. Ular miskinlar haqqini istisno qilmadilar. Ya'ni hammasini yig'ishtirib kelamiz bog'da dedilar. Mana miskinlar haqqini bechoralarga qoldiramiz demadilar. Qarabsizki, Alloh o'zi ularni hamma mol-mulkidan mahrum qildi. Bundan katta bitta foyda olinadi. Siz zakotdan tashqari ham shuni biling. Zakotdan tashqari ham oyligingizda tijoratingizdan chiqayotgan foydada muhtojlarga istisno qilish bo'lishligi shart. Ya'ni muhtojlarga ayirishligingiz kerak. Chunki ulamolar aytganki, ashobul janna mana shunaqa qizg'anchiqlik qilganlarida ular farz masalani, ya'ni farz sadaqani qizg'angan emas edi ular. Dalil bu narsaga Alloh ularni bog'ini payg'on qilib yubordi, qarang. Va ularni Alloh kechirdi deyilgan. Bog'larini qaytarib berdi keyin. Agar farz narsa bo'lsa, uni chiqarmasdan turib, bu qaytmaydi, uni gunoh kechirilib ketmaydi. Bir odam masalan zakot bermagan bo'lsa, endi uni astag'firulloh robbim kechir deyish bilan kechirilib ketmaydi u, berish kerak u, kech bo'lsa ham. Ularga kechirilib, yangidan bog'lari qaytarib berilganligidan
Bazı ulamolar dalil olgan ki, ular farz zakotni qizg'anmagan hali. Shunchaki miskinlar bechoralar o'rganib qolgan narsani qizg'angan. Miskin bechoralar har yil shu bog'dan chiqqan narsadan kutib o'tirardi ular. Shunga tomoq taqillab kelib o'tirishardi. Ularni endi tasavvur qiling, qanaqa ko'ngli sinib ketadi. Bu safar kelishsa, bog'da hech vaqo yo'q. Ertirib yig'ishtirib ketishgan. Qanaqa ko'nglini sindiradi ularni bu? Ana shu narsa ularni boshiga yetdi ashobul jannani. Shu uchun ham bugun bir amalni qilarkansiz, bardavom qiling. Bir miskinga yaxshilik qilarkansiz, bardavom qiling. U sizdan umidvor bo'lib qolgandan keyin uni endi ko'nglini sindirmang. Topayotgan mol dunyoingizda muhtojlar uchun istisno bo'lsin. Ya'ni mana bu yog'i oilamga, mana bu yog'i bir sum bo'lsa ham miskinga, muhtojga ana shu narsa bo'lishligi shart. U boylarda shigin emas bu faqat. Istisno har qanday mu'minning molida bo'lishligi kerak. Bunga dalil o'tdik oyatlarda vallazina fi amvalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum dedi Alloh. Mu'minlar shunday kishilarki, ularning molida ma'lum haq bor tilamchi va mahrumlar uchun. Mana shu istisno degani. Hamma molingiz o'zingizniki emas ya'ni. Ma'lum haqlar istisno undan. Tilamchiga, tilamchilik qilmay indamay o'tirgan muhtojga. Bu o'zingiz uchun, aks holda mana ashobul jannaga o'xshab mahrum bo'lib qolasiz. Ikkinchi tafsirda ana shunday ma'no chiqadiki, ya'ni demak ular valam yastasnu haqqal masakin, miskinlarning haqqini istisno qilishmadi, hammasini yig'ishtirib kelamiz deb aytdilar. Qarabsizki, birontasi o'zlariga qolmadi. Demak, ta'bir joiz bo'lsa, miskinlarni boplayman deb o'zlar boplanib qoldilar. Bu ham bitta ilohiy qonun. Buni yaxshi tushunib olishimiz kerak. Dinga qarshi, miskin bechoraga qarshi, zaifga qarshi pismiqlik qilib o'zicha bopladim deb yurgan odam o'zini o'zi boplab qo'ygan bo'ladi. U bilmaydi lekin. Mana bitta ashobul jannat qissasi bunga misol bo'lsa, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hijratlarini qarang. Kofirlar o'zlaricha qanaq qilib o'ldiramiz deb Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni reja tuzdilar. Rasulullohning qavmi qarindoshlari qasos ololmasligi uchun hamma qabiladan bittadan qotil topdilar. Kechasi kelib muzlachi Rasulullohning uylariga bosib kirib, shunday yotgan joyda o'ldiramiz deb boplaymiz hozir deb shunday kirishsa, ochib qarashsa-ki Ali radhiyallohu anhu yotdi ularda. Rasululloh ularni shunday yuzidan tuproq sochib chiqib ketganlar. Boplamiz deb, boplayapmiz deb o'zlaricha boplam qoldilarmi qarang? Ana shunaqa bo'ladi. Alloh yo'liga kurashgan odam miskinga, bechora mazlumni haqqini bermay, uni boplab ketdim deb o'ylagan odam birodar haqqini yib, unutadiki o'z boplam bo'lgan aslida. Shunday Alloh bitta baloni jo'natadi. U qarabsizki, u rejani qilgan vaqtida o'zi u odam boplangan bo'lib qoladi. Lekin bilmaydi odam shunday gumroh. Solih alayhisalomning qavmi bilan qissasini qarang. Alloh taolo aytadi: "Va kana fil madinati tis'atu rohti yufsiduna fil ardi va la yuslihun." Solih alayhisalomning shaharida Madiyanda mana 9ta buzg'unchi bo'lgan. Ular faqat yer yuzida buzg'unchilik qilgan, hech isloq qilmagan. Qalu taqosamu billah lanubayitannahu va ahlihi thumma lanaqulanna liwalihi ma shahidna mahlika ahli va inna la sodiqun. Wa makaru makra wa makarna makra wa hum la yash'urun. Fanzur kayfa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum va qawmahum ajma'in. Alloh taolo aytadiki, o'sha 9ta bezori reja qilgan. Yarim kechasi boramizda Solihni ham, uni ahli oilasini ham hammasini o'ldirib yuboramiz. Keyin qolgan urg'aymoqlarga aytamizki, biz qaydan bilaylik, qaydandir bir bezori kelibdi-da o'ldirib ketibdi-da deymiz. Kim guvoh bo'lib qolsa, uni ham o'ldiramiz-da. Hech kim guvoh qolmagandan keyin qaydan bilaylik kim o'ldirganini biz turaveramiz deyishgan. O'zlaricha shunaqa qilib o'sha 9ta bezori yo'lga chiqqan. Uni tafsirda ulamolar aytishganki, Alloh aytayapti mana makr qildilar, Alloh makr qildi. Ya'ni boplab ketamiz deb o'yladi, Alloh ularni boplab qo'ydi. Ular sezmagan holida qanday qilib? Ular kechasi yo'lga chiqishganda bir yomg'ir yog'gan deyishgan. Shunda to'xtaylar, bir g'orga kirib panalanib olaylik. Shalab bo'lib ketamiz hozir deb shunda g'orga kirganlarda qo'pqonga tushishgan. Tog' ustidan bir xarsang tosh dumalab kelganda g'orda og'zini bekitib qo'ygan. 9ta bezori shunday qolib g'orda ichida o'sha yerda dom daraksiz qolgan. Keyin ularning qavmi nima bo'ldi, ana bezorlarga kelmay ketdi ular deb ularni izlagan chiqqan vaqtlarida
ularga Alloh taolo baloni jo'natib halok qilgan. Qavmini ham. Mana Solih alayhissalomga hech narsa bo'lmadi. Shuning uchun ham hozir qancha pismingliklar qilinyapti musulmonlarga mana. Shu qilayotgan odamlar bilish kerakki, u o'ziga qilyapti xolos. Yoki bir miskin bechoraga, mazlumga bir pismingliklarni reja qilib, o'zicha birovning haqqini yeb, har xil xiyla nayranglar bilan pismingli qilayotgan odam o'zi bilib turadi qilayotgan ishini. U o'ziga qilyapti pismingligini. Alloh aytayaptiki mana, "Fanzur kayfa kana aqibatu makrihim." Qarang, qanaqa bo'ldi makrida oqibati mana. Bu dunyoda ham, hozir ham bu narsalar davom etyapti. Da'vatga qarshi kurashyapti. Da'vat gurillab yonib ketyapti, gurgurab. Jihodga qarshi kurashyapti, jihod gurkurab ketyapti. U makr Allohning diniga ketmaydi u. Shuning uchun ham mana mol dunyoni ham inson miskin bechoralarga qizg'anmasligi kerak. Hozir kelib qoladi kambag'al, tezroq yashir buni. Hozir ko'z tushsa, so'raydi odamlar deb unaqa narsadan qizg'anmaslik kerak. Yoki hali miskin bechora kelaversa qochavermaslik kerak. Alloh taolo oyatda aytgan ekinni yig'ishtirsanglar atu haqqahu yawma hasadi yig'ishtirgan kunda haqqini beringlar degan. Bu nima edi u yig'ishtirgan kunda haqqini berish? Ya'ni shu ko'z tikib o'tirgan bir miskin bechoralarga bir narsa beringlar endi shularga degan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tunda ekin tikinni yig'ishtirishdan qaytarganlar shu uchun ham. Ya'ni toki ana shunaqangi ashobul jannatga o'xshab qolmasin ahvoli. Pismig'lik qilib, yarim kechasi bo'lib, hech kim ko'rmagan vaqtda yig'ishtirib kelishdan qaytarganlar. Bu Imom Bayhaqiyda rivoyat qilingan rivoyat bu. Shunday qilib, fatofa alayha ta'ifun min robbik va hum na'imun. Ular uxlab yotgan holida Robbingizdan bir aylanuvchi kelib aylanib ketdi. Ya'ni yong'inmi, bir balo aylanib, hamma yoqni payhon qilib ketdi. Fa'asbahat kassorim. Qarafsizki sorimdek bo'lib qoldi bog'lari. Mana, ikkinchisi ana shu sorim kalimasi. Nima uchun sorimdek bo'lib qoldi? Sorim degani yig'ishtirib ketilgandek. Haligi bug'doylar urilgandan keyin qarasangiz, bug'doy poliyalarni yoqib yuborishadi-yu. Qarasangiz, hamma yoq payxon bo'lib yotibdi, yonib ketgan quruq ildizlar qolgan. Og'dar to'ntar bo'lib yotibdi, tamam yo'q. Ana shu sorim degani kuyib, yig'ishtirilib payxon bo'lib ketgan. Ana shu yig'ishtirib kuydirib yuborilgan ekinzordek bo'lib qoldi. Nima uchun sorim bo'ldi ulardiki? Chunki ular sorimni qasd qilgandi. Ya'ni layus layasrimunha musbihin. 17-chi oyatni qarang. Ular erta tongda borib sorim qilib kelamiz deyishdi, Alloh ularni sorim qilib qo'ydi. Mana 20-chi oyatda aytyapti. Past vaqtga sorim. Yuqorida aytilgan gapni aynan o'zi boblayman degan odam boblanib qolgan bo'ladi. Keyin yana keladi bu qarang. Mana fatanada musbihin. Erta tongda ular bir-biriga nido qildi. Ya'ni uxlab yotgan joylarida pismig'likka himmatni qarang. Turinglar, turinglar deb bir-birini turg'izyapti. Turinglar deb. Erta tongda bir-biriga nido qilishdi. Aniqdu ala harsikum. Ikkinlaringga ertaroq boringlar. In kuntum sorimin. Yana keldi sorim mana. Agar yig'ishtiradigan bo'lsa yig'ishtiraylik. Bo'ladigan ishni ertaroq qilaylik. Yuringlar deb bir-birlarini ertalabdan turg'izib Sorimga ketmoqchi bo'ldilar. Bilmasdilarki, sorim bu bo'lgan o'zi. Sorim nima dedik? Yig'ishtirib, keyin o'rnini yoqib yuborib, hech narsa bo'lmagandek qilib qo'yish, yerlarni og'darib. Sorimga ketaylik deyaptilar. Sorim asl bu bo'lgan. Bugun u ashobul janna qarang, ikkinni yig'ishtirib, o'rnini tip-tiks qilib qo'ygan bo'lsa, hech narsa bo'lmagandek qilib. Zolimlar ming-ming odamlarni shunday o'ldirib yuborib o'ldirgan joyini tip-tiks qilib, hech narsa bo'lmagandek qilib qo'yadi. O'zicha bopladim deb. Bilmaydiki, o'zi boplanib bo'lgan, lekin Allohning arqoni uzun. Alloh unga muhlat berib qo'ygan, sezmaydi. Mana o'zimizda qarang. Andijon voqeasida hammani o'ldirib, keyin yo'llarda tip-tiks qilib, gullar ekib, hech narsa bo'lmagandek qilib qo'yishdi. Bopladik dedim o'zlaricha. Sorim qilib tashadik, ya'ni hammasini qirib tashadik, tip-tiks qilib qo'ydik joyini deb bopladik deb o'yladimi? Axir o'zlari boplangan ekan-ku, mana oradan 20 yil o'tdi ko'ryapmiz. O'zlarining bolalari qamoqda yotibdi. O'sha tog'utlarni. Butun mol-mulklarini talon-toroj bo'lib ketdi. Endi hali nima bo'ladi yana va qiyomatda hali nimalar bo'ladi qo'yaverasiz. Tip-tikis qilib tashadik deganlar o'zi tip-tikis bo'lib ketar ekanmi? Misrda qarang. 4000, 5000 odamni o'ldirib yuborishdi.
Keyin o'rnini tip-tekis qilib, hech narsa bo'lmagandek asfalt qilib yuborishdi. Bopladik dedimi? Lekin qarang, Misr shundan beri hali o'zini o'zi o'nglanganligi yo'q. Iqtisodiy tomondan ham, siyosiy tomondan ham, ijtimoiy tomondan ham muammodan muammoga kirib ketyapti borgan sari. Hali yana oxiri nima bo'ladi, Alloh biladi. Demek tip-tekis qildim degan odam o'ylamasin, u tip-tekis bo'lgan bu odam. Yoki olimlarni o'ldirdik degan odamlarni qarang. Ya'ni bopladik degan odamlar. U o'ldirdik, zo'r bo'ldi mana, uchta ovozi degan odamlarning o'zini ovozi o'chdi, olimlarning ovozi haligacha yangilab yotibdi. Nimani yo'qotdi olimlar? Islomga nima zarar bo'ldi? Hech zarar bo'lganligi yo'q. Bu ibrat bu. Alloh shuning ham ana shu o'tmishdagi oddiy bir bog' qissasini Makka ahliga misol qilyapti. Nima qilolar denglar? Boplaymiz deb o'zlaringcha. O'zlaring boplanib qolasizlar bu dinga kurashib. Va nafaqat Makka ahliga, qiyomatga qadar ham bu narsalar zarar masal bo'laveradi. Endi bularning bu gapi anigdu ala hasikum in kuntum sorimin deyishlari, yig'ishtiradigan bo'lsak e'tiroq boraylik deyishliklari mana odamlarda o'zimizni tilda ham eshitasiz-ku. Bo'yadigan e'tiroq qilaylik deyishar qarasangiz. Mana qassoblar erta tongdan turib bir-birini turg'izib turib, so'yadigan bo'lsak so'yaylik, shimolni bozorga olib chiqaylik. Navoiylar tur, nonni yopaylik e'tiroq. Tojirlar tur, e'tiroq boraylik, kun isib ketmasdan yo'l hozir izdihom bo'lib ketadi, issiqda qolib ketamiz deb erta tongdan hamma ishga kirishadi. Qarang, kimdir rizqi uchun, kimdir pismiqlik uchun, kimdir Alloh yo'lida, kimdir shayton yo'lidan shu erta tongdan ishga kirishadi. Shu uchun Rasululloh hadisda aytganlar, kullun nas yaghdu faba'i'un nafsahu famu'tiquha aw mubiquha. Hamma erta tongda uydan chiqadi. Ko'cha qarasangiz g'ij-g'ij odam izdihom. Kimdir borib o'zini qutqarib keladi jahannamdan erta tongda uydan chiqishlikda. Ya'ni solih amal qilib keladi ko'chaga chiqib. Kimdir borib bo'lsa o'zini jahannamga tiqib keladi. Erta tongda ishga chiqishingizda qarang, nimaga chiqyapsiz? Siz yo jannatga chiqyapsiz yo do'zaxga chiqyapsiz. Mana hadis shuni bildiradi. Mana ashobul janna qissasi shuni bildiradi. Nimaga chiqayotganingizga qarang erta tongdan. Endi himmatini qarang bularni. Erta tongdan erinmay birov-birovini uyg'otib, aslida masalan kechroq borsa ham shu bog' qochib ketmaydi. Lekin endi shu miskinlar ko'rib qoladi. Ana shu ko'rib qolmasin deb erta tongdan chin ko'rmagan vaqtda borib yig'ishtirib kelmoqchi. Fantalaqu wa hum yatakhafatun. Ular shivirlashib ketyaptilar. Eshitib qolmasin miskinlar. Alloh esa eshitib turganini qarang. Kulgulik holat mı? Bugun ta'bir joyda bo'lsa, bir joyga video kamera o'rnatib qo'ying. Bir odamga bildirmang uni kamera borligini. Keyin u odam o'tirib olib bilgan pismiqligini qiladi. Keyin siz bu yoqdan uni ko'rib, kuzatib o'tiribsiz. Shunga xabar qilganingizda qanaqangi sharmanda bo'ladi shu odam. To'g'rimi? O'zicha hech kim meni ko'rgani yo'q, deylar bilgan pismiqligini qildi, aslida esa qarasangiz mayerdan bir uyum odam uni kuzatib o'tirgan bo'lsa kamera orqasida, ekran ortida. Qanaqa sharmanda bo'ladi u odam? O'zicha bir nimalar qilib yotdi, shivirlab, pishirlab u. Odam ana shuni his qilish kerak. Ko'rpan tagiga kirib olgan bo'lsangiz ham yolg'iz emassiz siz, shuni biling. Hamma kuzatib o'tiribsiz, farishtalar. Alloh kuzatib o'tiribdi avvalo. Hatto gohida Rasul sollallohu alayhi vasallamga ko'rsatilishingiz mumkin. Istaysizmi? Alloh taolo oyatda aytgan, qul amalu fasayarallohu amalakum va rasuluhu val mu'minun. Ayting, amalni qilaveringlar, ya'ni bilgan amallaringni qilinglar. Sizlarni Alloh ko'radi hali amallaringni. Va rasuli ko'radi va mu'minlar ko'radi. Qanday? Hamma kuzatib o'tiribdi bizni hozirsa. Yo'q, Alloh ehtimol ko'rsatishligi mumkin. Har doim kuzatib o'tirish Allohni xislati to'g'ri. Lekin gohida Alloh rasuliga ko'rsatishi mumkin sizning ahvolingizni. Yaxshiligingiz bo'lsa yaxshiligingizni, yomonligingiz bo'lsa yomonligingizni. Va mu'minlar, ya'ni o'lib ketgan ota-onangiz, qavm qarindoshlaringiz, birodarlaringizga Alloh sizning amalingizni ko'rsatishligi mumkin. Qaranglar, mana ortlaringdan qolganlar nimalar qilyapti deb. Mumkin bu. Odam shunaqa paytda ana o'ylash kerak. O'zicha pismiqlik qilib o'tirgan paytida zo'r qilyapman degan odam uyalish kerak. Aslida u kimlardir uni kuzatib o'tirgan bo'lishligi mumkin. Yolg'iz bo'lmaydi hech qachon odam. Mana bular ham qarang qanday uyatlik holat. Fantalaqu
Vahum yatahafatu şevrleşip kitsi yaptı. Hiç kim işitmeyotkendik ularge. Allah yadukhulanna hal yevme aleykum miskin. Bugün sizler de aldarın gibi buran miskin kirmesin deyip birbirine pişirip kitsi yaptı. Ve gadav ala haddin qadirin. İrti tongdan ala hadd digene ala gayz. Bir tafsiri. Ala gayz yani nefret bilen uylardan çıktılar. Yani miskinlerge nefret bilen. Can getirdi şular tizir o bariyelik. Yıştır bariyelik deyip hani şu kaşını cimirip. Ala hardin ala gayz degani lil masakin yani miskinlarga nafrat bilan erta tongdan yo'lga chiqdilar. Ikkinchi tafsirda vagadav ala hardin ya'ni ala sur'atin tezlik bilan yo'lga chiqdilar. Ya'ni gadav bi sur'a. Gadav ala hard nima degan ekan? Gadav bi sur'a. Tezlik bilan yo'lga chiqdilar. Bu ikkinchi tafsir. Bu ikki tafsirga ko'ra ala hardinni jor va majrur ya'ni arab tilini bilganlar uchun bu. Mutaalligi g'odovga qaytadi. G'odav ala haq ya'ni. Uchinchi tafsir ham bor. G'odav ala hardin qodirin. Ya'ni uchinchi tafsirning ma'nosi shundayki, ala hard ala quvva. Quvvat bilan kuchimiz yetadi borib bog'imizni yig'ishtirib olishlikka degan azmi qaror bilan chiqdilar. Bu üçüncü tafsirga ko'ra ala hardinning mutaalligi qodiringa bo'ladi. Ya'ni ma'no o'shanga bog'lanadi. Ular qudrat bilan chiqdilar. O'zlaricha kuchligimiz biz deb chiqdilar. Uch xil ma'no ham bir-biriga teskari emas. Umumiy xulosa qilib aytsak, ma'no nima? Ular kuch bilan va tezlik bilan va miskinlarga nafrat bilan ertalabdan uylaridan chiqdilar. Falamma ra'awha qachon ki ular bog'larini ko'rsa qolu innal zolimun. Biz adashdik deyishdi. Bu oyatda ham ikki xil tafsir bor. Birinchi tafsiri biz yo'lda adashtirib qo'ydik shekilli deb o'ylashgan. Ya'ni noto'g'ri kelib qoldik shekilli. Taniy olmasgan bog'larini. Ikkinchi tafsiri bog'larini tanishgan, lekin biz yuqoridagi rejamizda adashdik deyishgan. Adashdik biz o'shanaqangi reja qilib deb o'zlariga ishonqiramay turib gapirishgan bu gaplarni. Bal nahnu mahrumun. Balki biz mahrum bo'ldik. Endi o'zlariga o'zlari tan olishdi mana. Mahrum bo'ldik. Mahrum qilaman degan mahrum mana qarang. Miskinni, muhtojni haqqini siz ham Alloh beradi rizqini. Mahrum emas, mahrum aslida sizsiz. Agar qizg'ansangiz. Molingizda o'shalarga istisno bo'lmasa agar. Qola usatuhum, shunda ularni o'rtachasi aytdi, ya'ni yaxshirog'i. Men sizlarga aytmagan bidim tasbih aytsanglar bo'lmaydimi deb. Ya'ni tasbihdan murod bu yerda ey subhanalloh huylar desanglar bo'lmaydimi degan bo'lganda u. Yoki inshaalloh deylar degan bo'lgan u. Yaxshirog'i ichlaridagi. Ular esa aytmagan shuni. Inshaalloh ham demagan yoki quyilar deganiga ham qaramagan. Endi mana shu joyida ham asli qissani Validga yuqoridagi oyatlar, xossatan mana shu sura hozir qissa tanbih berilayotgan Validga o'xshagan mushriklarga o'xshashligi bor. Valid Qur'onni eshitdi kelib va uni haqligini tan oldi. Lekin odamlar qo'yarga qo'ymasligiga qarab, odamlar bosimi bilan kofir bo'ldi. Mana bu yerda ham qarang, ashobul jannani o'rtachasi deyapti Alloh, ya'ni yaxshirog'i. U aytgan ekan u. Qo'yilar shunday qilmaylik degan ekan. Inshaalloh deylar, subhanalloh unday qilmaylik degan ekan u. Lekin nimaga hammasiga balo keldi oxiri? Chunki u shunday deganda, lekin baribir azmi qarorida turib bermagan. Baribir qo'yilar, qo'yilar deb o'shalar bilan ketavergan o'zi ham. Qarabsizki, oxir-oqibat balo hammasiga keldi mana. Man kassara sawada qawmin fa huwa minhum. Kim bir qavmni to'dasini ko'paytirsa, agarchi o'zi quyilar quyilar degan taqdirda ham o'shalar safida o'tirib olgan bo'lsa, u o'shalardan bo'ladi. O'shalarga kelgan balo unga ham keladi. Validga hozir mana shu tanbih berilyaptiki, go'yoki Validga o'xshaganlarga, sen bilding axir Qur'on haqligini, shermasligini, kohinni gapimasligini, rasul sizdan to'qib chiqmayotganliklarini bilding. Shunga qaramasdan borib mana kofirlarni bosimi bilan aldanding. Mana Muddassir surasining tafsirida aytgandik, innahu fakkara va qaddar
فَقُتِلَ كَيْفَ قَدَّرَ ثُمَّ قُتِلَ كَيْفَ قَدَّرَ ثُمَّ نَظَرَ ثُمَّ عَبَسَ وَبَصَرَ ثُمَّ أَدْبَرَ وَاسْتَكْبَرَ فَقَالَ إِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ يُؤْثَرُ O'zicha fikrlar qildi bu. Nima desa bo'ladi bu Qur'onga? She'r deb bo'lmaydi. Majnunning gapi deb bo'lmaydi deb. O'lib ketgur, yana nimani fikr qilasan? Bu bor yo'g'i shu oldidagi atrofidagi odamlarni shular nima deydi deish uchun haqni ta'kid qildi. Mana shuni bugun ko'p odamlar bilib olishi kerak. Odamlar nima deydi deb haqni tarix qilgan odam, agar o'sha odamlarga balo kelsa, sizga ham o'sha balo keladi. Sizni ajratib ketmaydi. Allohning bir qonuni bu. Shuning uchun ham qarang, mana hozir o'shasi aytayapti. Aytmaganmidim sizlarga men qo'yinglar deb, subhanalloh, inshaalloh desanglar bo'lmaysizmidi deb aytayapti qarang. Aytgan ekan u. Lekin nimaga Alloh shuni yuqorida aytmadi? Shu aytganini. Masalan, nimaga qissani avvalda Alloh aytmadi? Bittalari aytganda shunda deb. Chunki u aytgani befoyda usulda aytdi u. Ya'ni qo'yinglar deb o'zi ham ketaverdi orqasidan. Qo'yinglar degan odam qoladi, bormaydi. Yo'q, u ketdi qo'yinglar deb. Bir u tomonga qadam tashagisi kelardi, bir bu tomonga qadam tashagisi kelardi. Ana shu uchun oxiri bunaqa odamga ham hammasiga bitta bo'l balo keldi. Musulmon odam ana shuning uchun ham u muzabzab bo'lmasligi kerak. Ya'ni tibran turuvchi bir u tomonga qadam tashaydi, bir bu tomonga qadam tashaydi. Agar balo kelib qolsa sizni bir yoqli qilib keladi. Endi nima bo'lganda ham qarang, shu solih otani farzandlarga baribir ta'sir bo'lgan. Ya'ni mana o'shalarning ichidan bittasi bo'lsa ham va ozgina bo'lsa ham baribir o'shlarni qaytargan ekan shundan qarang. Solih ota baribir ta'sir bo'lar ekan zurriyatga. Qo'yinglar degan bittasi. Va keyin boshqa balo kelgandan keyin qarang, ular tezda o'ziga kelyapti. Qolu subhana robbina inna kunna zolimin deyapti birdaniga. Subhanalloh, ey Robbimiz bizni kechir, biz zolim bo'lib qoldik. Deb birdaniga Allohdan yana umid qilib, shoyat endi Robbimiz bizga buni o'rniga boshqasini qaytarib bersa deb bir-birini malomat qilyapti. Sendan bo'ldi, sendan bo'ldi deb. Alhamdulillah Allohni malomat qilmayapti qarang. Ya'ni ey Alloh, nima gunoh qilgandim men senga? Nimaga meni bog'imni yondirib yubording degani yo'q. O'zlaridan deb bilyapti. Garchi noqis suratda bo'lsa ham, bir-birini malomat qilayotgan bo'lsa ham, lekin baribir Allohga to'nkab nolimayapti. Balki Allohdan kechirim so'rab, zulmni o'ziga nisbat berib, inna kunna zolimin deyapti. Alloh esa zulmdan pok deb subhana robbina deyapti. Baribir otani daxli bor mana qarang, foydasi bor. Otada gap ko'p. Qanchalik zurriyotingiz ana shunaqangi bir betutruq, bemani tutruqsiz odam bo'lsa ham, agar solih bo'lsangiz, inshaalloh bir kun ular baribir qaytadi yaxshi yo'lga. Endi savol tug'iladi qarang. Solih ota uchun hozir mana ularni bog'lari asrab qolinmadi. O'sha solih ota qurgan bog'. Nima uchun Kahf surasida Musa alayhisalom bilan Xizr alayhisalom qissasida bir yetimlarni devorining tagidagi tillani Alloh taolo o'sha otalari solihligi uchun ularga asrab qo'ygandi-ku. Kahf surasida o'tdik. Alloh taolo aytdi Xizr alayhisalom tilidan: وَأَمَّا الْجِدَارُ فَكَانَ لِغُلَامَيْنِ يَتِيمَيْنِ فِي الْمَدِينَةِ وَكَانَ تَحْتَهُ كَنْزٌ لَّهُمَا وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا فَأَرَادَ رَبُّكَ أَن يَبْلُغَا أَشُدَّهُمَا وَيَسْتَخْرِجَا كَنْزَهُمَا رَحْمَةً مِّن رَّبِّكَ أَمَّا مَنَا شَهَرْدَكِ يِقِلِبْ يَتْكَن دِيوَار uni Xizr tiklab qo'ydilar, chunki bir yetimlarniki edi u. Uni tagida ularning xazinasi bor edi. Ularning otasi solih edi. Alloh istadiki otasi uchun shu yetimlar katta bo'lsin-da shu xazinani olsin, devor yiqilib yotib, xazina ochilib qolib, begonalar olib ketib qolmasin deb Alloh mana yetimlar uchun ota solihligi sabab o'sha ularni mol-mulkini asrab qo'ydi. Nimaga bu yerda asrab qo'ymadi Alloh? Chunki bular yetimmas edi. Ya'ni balo otib ketgan edi ular. Ular gunohi bor, yetimda gunoh yo'q edi. Yetim hech kimdan qizg'onmagandi. Bular esa qizg'andi. Ko'ryapsizmi? Qachon solihlik otani farzandni dunyosiga foyda bo'ladi? Agar farzand otani yo'ldan yursa. Biz hali hanuz shu narsani odamlarga tushuntira olmaymiz. Bobom Buxoriy, bobom Termiziy ana shundan odamlar nariga o'tmaydi. Axir qachon foyda beradi senga bobong agar solih bo'lsa? Solih bo'lmasa foyda bermaydi. Ana shuni Alloh taolo hozir Ashobul Janna qissasi bilan Qurayshga ibrat qilyaptiki, Ashobul Jannaga mana posiqligi uchun otalari solihligi foyda bermadi.
to'g'ri ta'sir qildi. Hechdan ko'ra kech yaxshi. Hech bo'lsa bo'lmasa ham baribir kech bo'lsa ham oxiri tavba qilib qaytishdi ashobul jannat. Endi ana shu Qurayshga ashobul jannatni tavba qilib istig'for aytib qilmishlaridan qaytganliklarini Alloh qissasini aytib berishligida Qurayshga bir targ'ib yotardiki, sizlar ham bo'lib qilinglar endi shu uchun. Hechdan ko'ra kech yaxshi. Hali ham kechmas. Ashobul jannat pushaymon bo'lgandek hali ham pushaymon bo'linglar hech narsa qilmaydi. Alhamdulillah mana Abu Sufyon, Sofvon ibn Umayyaga o'xshagan odamlar shuni tushundi. Kech bo'lsa ham, Makka fathida bo'lsa ham, 23 yil islomga qarshi kurashgan bo'lsa ham, ha hechdan ko'ra kech yaxshi deb endi nima bo'lardi demadi, balki islomga kirdi. Alhamdulillah yutdi. Alloh ashobul jannat qissasini ularga ana shuni ertaroq misol qilib qo'ygandi. Ya'ni qachon bo'lsa ham umid tuzmanglar, baribir qaytinglar Alloh taologa, foydasi bo'ladi. Endi nima ham bo'lardi deb umidsizlanmanglar. Fa aqbala ba'dhum ala ba'd yatalawamun. Ular bir-biriga qarab bir-birlarini ma'lumot qilib ketdilar. Endi yuqoridagi oyatni qarang. Qalu subhana robbina law inna kunna zolimin. Undan avvalgi oyatda esa qala awsatuhum alam aqul lakum lawla tusabbihun. Tasbih aytsanglar bo'lmasmidi dedi yaxshilari. Keyin ular subhana robbina deb tasbih aytdilar-da, keyin biz zolim bo'ldik dedilar. Mana bu ham dalilki, ular musulmon bo'lgan. Va musulmon bo'lganda ham qanaqangi istig'for aytishni biladigan musulmon bo'lgan. Dalil bu narsaga. Qur'onda qachon mag'firat talab qilish, gunohlarni kechirishlikni talab qilish zikr qilinsa, undan avval tasbih zikr qilinadi. Dalil bu narsaga. Yunus alayhissalom baliqni qornida yotib qilgan duolarini qarang. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zolimin. Ko'rasizmi? Subhanak inni kuntu minaz zolimin. Subhanak, ya'ni sen poksan deb birinchi tasbih aytib, keyin biz zolim bo'ldik deyish bu ilohiy istig'for. Ya'ni haqqoniy istig'for ana shunaqa bo'ladi. Istig'forga muqaddima tasbih bo'ladi, shuni bilib oling. Astag'firulloh deyishdan avval subhanalloh deng. Nimaga? Chunki siz subhanalloh desangiz xuddiki Allohga aytgandek bo'lasizki, gunohdan endi sengina poksan ey Robbim. Adashishlikdan, xato qilishlikdan sengina poksan. Men zolimman, endi biz odammiz, biz zulm qilib qo'yamiz, xato qilamiz biz deb, keyin o'zingizni zulmga, Allohni esa poklikka nisbat berasiz. Shu uchun ham birinchi tasbih, keyin istig'for aytiladi. Bularni qarang, shu narsani bilgan ekan bular. Ha? Yaxshilari ularga aytayaptiki, "Lavla tusabbihun" deyapti qarang. "Lavla tastag'firun" deyapti. Istig'for aytinglar deyapti. "Lavla tusabbihun" deyapti. Tasbih aytsanglar bo'lmaydimi? Ular keyin tasbih aytdi shuni qilib mana. Subhana robbina deyishdi. Keyin nima deyishdi? "Inna kunna zolimin" deb istig'for aytishdi. Xuddi Yunus alayhissalomning istig'forimikan? La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zolimin. Ha, demak bular yaxshigina iymonni tushungan odamlar bo'lgan. Bu sirni ehtimol siz bugun birinchi eshitayotgan bo'lishingiz mumkin. Shuncha paytdan beri mu'min bo'lib yurib. Ya'ni istig'fordan avval tasbih aytish kerakligini. Ha, ular qarang shuni bilgan ekan bu. Yana bunga bitta dalil. Alloh taolo oyatni qarang. Doimo shunaqa keladi. Fasabbih bihamdi robbik wastagfir. Mana ida ja anasulloh surasi deyam. Robbingizga hamd sano bilan tasbih aytib, keyin nima qiling? Istig'for ayting. Ko'rasizmi? Shuning uchun aytyapmizki, tasbih istig'forni kaliti. Istig'forga muqaddima. Birinchi tasbih aytib Allohni poklaysiz, keyin o'zingizning gunohingizga istig'for aytasiz. Shuning uchun ham namozda mana tinimsiz tasbih aytib chiqamiz. Subhana robbiyal azim, subhana robbiyal a'la. Keyin oxirida astag'firulloh, astag'firulloh, astag'firulloh deb yakunlaymiz. Demak, istig'forning kaliti muqaddimasi tasbihda. Ular shuni bilgan va shunga amal qildi ham va qaynki bizdillar ularning duolari mustajob bo'lgan deyilgan. Mana shu oyatning tafsirida mana Abdulloh Mas'ud radhiyallohu anhu dan kelgan u kishi aytganlar. Ular shunday deganlaridan keyin Alloh ulardan ixlosni bildi, sidiqini. Va Alloh ularni kechirdi
ve o cennetlerden başka cennette onlara bir de Allah diyorlar. Yani bağlardan başka bir bağını Allah birgen onlara. Bunun yine bitti delil, onlar bana asa Rabbuna yapırdı. Acabmaz ki, şayet ki Rabbimiz bizge ondan yakşısını almıştır bize, biz Rabbimizge rahmet kılamız deyişti. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan kilgen söz var. Kullu asa fil Kur'an littahkik diyorlar. Kur'an'da kilgen her kandı şayet asa degen kelimeler batahkik diyorlar. Batahkik diyen manan bir adı. Demek bu İbn Abbas radıyallahu anhuma'nın sözlerine göre tafsir kılınsa asa Rabbuna ayyubdilana diyorlar batahkik Rabbisi ularge Rabbimiz almıştır bir bağlarımı onunla yenge bağlı. Keyin ular biz Rabbimizga rahmat qilamiz dedi qarang. Ha Alloh rahmat qilgan odamni rahmat qilganini Qur'onida aytadida, keyin uni rahmatini pushga chiqaradi. Ha? Savol sizga. Karim odamga bu yarashmaydi aslida qarang. Ya'ni masalan siz sahovatlik odamsiz. Bir odam sizga kelib yanganini aytib beraversangizda, keyin unga o'zingiz o'sha yalingan narsani bermasangiz yarashadimi? Ha shuncha yalinibdi bechora bering deysiz, to'g'rimi? Shuncha karamlik odam bo'lsangiz, bering, maqtanavermang. Ha, endi Alloh taolo akromul akromin. U bechoralarni shuncha yig'lab siqtab, tavba tazarruh qilib, tasbihlar, istig'forlar aytib, Robbisini tanib, pushaymon bo'lib, Allohga rag'bat qilganini aytadida, yana uni Qurayshga misol qiladida, ha, endi bermaydimi ularga? Alloh taolo aytmadimi? Ujibu da'vata da'i ida da'an. Agar duo qiluvchi duo qilsa istijob qilaman, demadimi? Rasul sallam hadisda aytmadilarmi? Alloh hayo qiladi bir banda unga qo'lini cho'zsa bo'sh qaytarishlikdan, demadilarmi? Alloh endi shuni Qur'onda zikr qilib turib, ular qo'l cho'zganligini, qo'lini bo'sh qaytaradimi? Shuning uchun ham Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu aytganlar, ularga bergan Alloh qaytarib bog'larini. Bunda Qurayshga yana bitta tanbih yotardi. Agar tavba qilsanglar, istig'for aytib pushaymon bo'lsanglar, shu Qurayshdagi sayyidliklaringni Alloh olib qo'ymaydi, sizlarga qaytarib beradi. Va birdi hammi Abu Sufyon islomga kirganda u gadoy bo'ldimi? Yo'q, aksincha Makka fathida yo'q, unga izzat berildi-ku. Manda xoladari Abu Sufyon fa huwa amin dedilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Kim Abu Sufyonning hovlisiga kirsa omonda dedilar. Abu Sufyon kofirligida qanday kattakon bo'lgan bo'lsa, islomga kirgandan keyin ham xuddi shunday kattakon bo'ldi. Makkani kaliti johiliyatda kimda turgan bo'lsa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam islomni ham xuddi o'sha odamlarga berdilar islomga kirgandan keyin. Zamzamga kim hokim bo'lgan bo'lsa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana Abbosga, o'kishining zurriyotiga o'sha zamzamni berdilar. Kaba push yopishlikka kim hokim bo'lgan bo'lsa, islomga kirgandan keyin ham yana o'shalarga qaytarib berdilar. Kabani ortidan qanday tijorat qilib va turizmni rivojlantirib ta'bir joiz bo'lsa, ularni kuni o'tgan bo'lsa, ashu butni Kabani oldidan tozalab tashlanib tavhid olib kelinganda, a bugun kunda Kabada turizm bo'lib qoldimi mana? Undan ming karra kuchli bo'lib rivojlandi-ku. Nimaga odam Alloh yo'liga amal qilsa, Alloh meni olib qo'yadi deydi. Nimaga Allohga qaytishdan qo'rqadi odam? Alloh berar ekan-ku mana. Ana shu uchun bu Qurayshga ibrat qilinyaptiki, agar sizlar ham qaytsanglar, yemaydi islom sizlarni. Hamma azizliklaringni beradi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar, johiliyatda yaxshi bo'lgan odam islomga kirganda ham yaxshisi bo'ladi odamlarda. Xiyaruhum fil jahiliya, xiyaruhum fil islam. Hech qachon johiliyatda kattakon bo'lgan odamni islom xor odam qilib qo'ymaydi. Sofiya onamiz yahudiylikda malika bo'lganmilar, islomga kirgandan keyin ham malika bo'ldilar. Yemaydi ekan islom hech kimning haqqini mana. Nimaga odam qo'rqadi qaytishlikdan islomga? Ana shu uchun Alloh taolo qissani oxirigacha keltirdi bu yerda. Ya'ni ular Allohga rag'bat qilgani, ya'ni ularga keyin berganligiga bu shama qildi, chunki yarashmaydi bermaslik Alloh taologa. Bunda Hasan Basri aytgan ekanlar, bilmayman men, ular iymondan aytyaptimi bu pushaymon bo'lishlikni, yoki shunchaki haligi har qanday odam ham boshqa balo kelsa voy-voyladi-ku, tavba qilmagan taqdirda ham. O'shandan aytyaptimi bilmayman degan ekanlar, lekin Hasan Basri bilmasalar ham Ibn Mas'ud bilgan ekanlar mana. Shunga asoslanib gapira olyapmiz biz va oyatlarni va sunanlarni xulosasidan kelib chiqib gapira olyapmiz. Alloh bergan ularga. Inshaalloh bergan ularga. Ana shu oyatlar mavzusi dalil bo'lgan. Ularni qarang, bir-birini malomatlaganligini ham zikr qildi Alloh. Ya'ni ular aytdiki, fa'qbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun. Bir-birini malomatlab ketdi ular.
Şu joyini nima keltirdi Alloh? Sendan bo'ldi, mendan bo'ldi qilib ketishdi ular. Mana bu tanbihki boshqa bir muammo kelganda odamlar ana shunaqa bo'ladi, bir-birini ma'lumot qilib qoladi. Lekin bu ma'lumot foyda bermaydi. Ma'lumot agarda bir-birini o'nglash uchun bo'lsa yaxshi, lekin bu ma'lumot aslida bir-biriga foyda bermaydi. Mana jahannamga kirganda jahannamiylarni Alloh taolo aytadi: "Va id yatahajjuna fin-nar." Ular jahannamdan bir-biri bilan talashishadi. "Qala allazina istud'ifu lillazina istakbaru inna kunna lakum tab'an." Zayıflar kattakonlarga qarab, biz sizlarga tobi edik, sizlardan bo'ldi. Sizlar bizni zo'rladinglar, bizdan endi azobda artinglar deb qichqirishadi. Ular bunisiga qarab, bunisiga qarab qichqiradi. Endi ashobul jannaga Alloh dunyoda ular ancha bir-biriga qarab qichqirib qolganligini gapirganda bu ishora bo'ldiki, ularning jazosini inshaalloh Alloh taolo oxiratga qoldirmadi. Jahannamga kirib bir-birini malomatlash o'rniga ular dunyoda bir-birini ma'lumotlab oldi ular. Demak, biz ikki dunyoni birida albatta jazo olishimiz kerak. Bu yoqda jazo olsak, inshaalloh u yoqda jazo olmaymiz. Bu yoqda olmasak, u yoqda olamiz. Shuning uchun ham hudud kafforat deyiladi ahli sunna e'tiqodida. Ya'ni shar'iy jazolar shu gunohkorlarga, o'g'riga, zinokorga, gunohiga kafforat, Alloh keyin uni qiyomatda boshqa jazolamaydi. Xuddi shunga o'xshab, ashobul janna ham mana dunyoda bir-biridan malomat qilib, bir-birini ayblab, tavba tazarru qilib, pushaymon bo'lib istig'for aytibdilarmi? Inshaalloh endi jahannamda hali aytgan oyatimizdagidek bir-birini malomatlab yotmaydi inshaalloh ular. Ya'ni ular kechirildi. Tavba qilishdi, tazarru qilishdi. Bizning holimizga voy bo'lsin deyapti, qarang. Biz tug'yonga ketganlardan bo'libmiz. Shoyat Robbimiz bizga undan yaxshisini almashtirib bersa, biz Robbimizga rag'bat qilamiz dedilar. Kadalikal azob, azob ana shunday bo'ladi. Bu dunyoviy azob degani mana. Dunyoviy azob ana shunaqa bo'ladi. Mana bu yuqorida aytganimizdek, oxiratga ishonmaydigan odamlarga dunyoviy bitta jazoga misol edi. Ana shunaqa, ko'ringlar mana jazoni. Endi oxirat azobi bo'lsa, undan-da kattadir agar bilsalar. Bu endi ashobul jannatga aytilmayapti. Ularning qissasi tugadi shu yerda. Bu Qurayshga aytilmayapti. Chunki narigilar ular bilardi oxirat jazosini va ular tavba qildi-ku, nimaga endi jazo beriladi? Dunyoda jazosini oldi ular, bog'i kuydi, pushaymon bo'ldi, bir-birini ma'lumot qildi. Endi yana oxirati ham kuydirilmaydi ularni. Bu Qurayshga tanbih. Endi sizlar mana dunyoviy jazoni ko'rdinglarmi? Oxiratda hali undan-da katta jazo bor sizlar ham agar qaytmasanglar. Agar bilsanglar. Lekin ular bilmasdi. Endi tan olmasdi. Lekin bunga qaramasdan ulardan jazo armasdi. Shundan keyin Alloh taolo innal muttaqina inda robbihim jannatin na'im dedi. Biz mavzuni aslida keyingi qismini ham yakunlamoqchi edik, vaqtimiz yetmadi. Shu oyatni tafsir bilan yakunlaymiz. Ya'ni nima uchun endi Alloh ashabul janna qissasini yakunida albatta muttaqinlar uchun robblari huzurida jannatu na'imlar bor deb yakunladi. Chunki ashabul janna, dunyodagi ashabul janna haqida gapirilar ekan, endi oxiratdagi ashabul jannani ham eslatib o'tish kerak edi. Albatta taqvodorlarga robblari huzurida jannatu na'imlar bor. Chunki dunyodagi ashobul jannani qarasangiz, jannat kuyib ketdi. Endi sizlar oxirat jannatlaringni kuydirmanglar kofirlik qilib. Yana bu yerda bir misol o'xshatishlik, ya'ni dunyodagi ashobul jannani qarang. U jannatidagi mevalarni terishi uchun bog'iga ertalabdan uxlamay borish kerak, odamlardan yashirib bog'ini terib olishlik kerak, qismoqlik qilib tugab qoladi deb qo'rqqan, kamayib qoladi deb qo'rqqan haqiqiy jannatu na'im egasidan bo'linglar. Uxlamay keyin uni borib daraxtlarga tirmashib mevalarini terib o'tirishga hojat yo'q. Jannat u jannat, qutufu hadaniya jannatu. Uxlamay borib mevasini terishga hojat yo'q. Shunday qo'lingni cho'zasan, yaqinlashadi mevalari. Ana haqiqiy jannat. Shuning uchun ham Alloh taolo bu jannatni jannatu na'im deyapti. Ya'ni hamma narsasi uni ne'mat. Dunyodagi jannat bo'lsa ne'mat emas, turgan turmushi uni kulfat ekan mana. Qiynalish kerak, terish kerak, uni mevasini o'stirish kerak va hokazo. Yeyish ham bir mehnat uni. Yegandan keyin qorin og'riydi, chiqarish ham bir mehnat.
Haqiqi cennet, cennet naim. Fakat yine nimetten ibaret cennet o. Şimdi karen, o ashabul cennet, dünyadaki cenneti üçün uyudan kalıp, irtilatten turup, gayret bilen bort karen, mivasın tirşlik üçün. Şimdi sizler cennet-i naim üçün azraq uyudan, rahattan vazgeçilerin gerekmez mi ki? Mumin adamge şu tembih bul yaptı. Kara ashabul cennet dünyada şu miva çivası ki tiriş üçün, başka kılış üçün kança kıynaladı bana. Yukarıda etkemizdi. Kassaplar biladı. İlk taraftan turuş gerek mal suyu üçün. Novaylar biladı. İlk taraftan turuş gerek nan yapış üçün. Tacirler biladı. İlk taraftan turuş gerek ticaretli başlaştık üçün. Ashabul cenneler dünyada şu dünyası üçün uykudan vazgeçi yaptı azra. Şimdi cennet-i naim iyisi buluştu istegen adamlar vazgeçmesi iyi kereyim ki. Cennet-i naim iyisini buluştu istegen adamlara azak rahattan vazgeçliği gerek. Şu üçün hem kıssanın ahirede ashabul cennet kıssasının ahirede hakiki cennet-i naim kıssası bilen mavzu yekullendi. Kingi ayetlerden gelesi derste devam ettiremiz. Demek 34. ayette tuhtadik. Subhaneke Allahümme bihamdik. Ve neşhedü en la ilahe illa entü ve nestağfirüke Allahümme ve entübüleyin.